narxini shu 7 million o'rnatib beramiz. 7 million o'rnatib O'zbekiston bo'ylab obro o'rnatib beramiz. Mana shu balotiy rang yangi chiqdi, hozir juda zo'r chiqyapti. Haliga orzon ruchkalarni kaliti ham parash bo'ladi-da. Shoshilgan paytingizda buravorsangiz egilib ketadi. Shu bilan pishdi, bo'shqa zamon olasiz. Bozorga har xil darvoza qilib chiqasiz. Orzoni ham bo'lish kerak, yaxshisi ham bo'lish kerak. Listlarimiz 1.8 listdan kam ishlatmaymiz. O'sha qalin listimiz hozir 1.8 bo'lyapti-da, rossiyskiy. Mana üstü kraskasi ham zavodskoy kraska, haqiqiy shu bankada kraska bo'ladi. Qo'lda tayinlanadigan kraskalar emas bular. Parash ko'ryapsizmi? Buni belga qo'yishimizdan maqsad bu darvoza bozorga sotgan emas, reklamaga zakaz olib chiqqanmizda. Shu yerini qo'yapmizki tagiga. Mana truba glatki, bechaspak. Betiga ham glatki qo'yamiz, zakazkini. Ha, mana Anjon chaspak nimaligini ko'pchilik bilmaganligi uchun mana shu Anjon chaspak bo'ladi deb aytyapmiz. Mana shu narsa chiroyli. Men hali yomonlashmas, lekin xudo xolisa bizda mandan misol olmagan kelin boshqa kishidan olsa ham shu narsalarga e'tibor berilsa, keyin xudo xolisa bir xursand bo'lib qolishar, kimgadir foydamiz tegib qolar. Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari, hafizim muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni, 1-iyun. Biz Namangan viloyati, Namangan shahridamiz. Kim eslagan bo'lsa, mana Ikromjon do'stimizni darvoza savdo rastalaridamiz. Shamshiboy savdo nima deydi? Bozoridamiz. Xudo xolasa narxlarni bir yangilab qo'yaylik deb bugun keldik. 1-iyun bolalar kuni bilan hamma bolajonlarni tabriklayman. Videolarımızda hata kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqsa like, yoqmasa dislike deb gumbillatib bosib qo'yasizlar. Va kanalimizga yangi mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Shunda bizning videolar sizga har doim birinchilardan bo'lib yetib boradi. Videolarimizni, kanalimizni rivojini iltimos qilamiz. Mana shu videomizni boshqa gruppalarga, kanallarga podlistsa qilib, qo'llab-quvvatlab tarqatishda yordam berasizlar. Kimga darvozalar kerak bo'lsa, xudo xolisa mana arzon narxda, birinchi qo'l. Kelasizlar, mana shu yerda darvoza bozor bor, mana juda ham katta. Bu taraf ko'ryapsiz mana. Namangan shahrida joylashgan o'sha Shamshiboy savdo bozori. 800 va 801-chi savdo rastalarida Ikromjon do'stimiz mana o'zlari har doim shettalar. Chiroyli narxlarni yoritib beramiz. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol savol va takliflar bo'lsa, bemalol berishlaringiz mumkin. Xudo xolisa ishonarli tez fursatda yetkazib berishadi. Chetdan ko'rib pul tashlab beradiganlar bemalol bexijolat pullarni tashlab beraveradilar. Bemalol bexijolat olib borib berishadi. Bo'lmasa syomkamizni boshladik, like'ni bosib turasizlar, tirsillatib ketdik bo'lmasa. Assalomu alaykum. Aytdik-ku, yaxshimisizlar, charchamasizlar. Tinch olasiz sog'mi? Ishlab turibsizlarmi? Sizga qalay? Xudoga shukr, rahmat, yaxshi. Qilyaptimi ishlar? Sekin ishlab turibmiz. Nimaga kerak bu darvoza olamini, narxlarini do'stlar? Yangiliklarni mana olib chiqib qo'ydik, xudo xolasa. Hozir bozorlar zo'rlanib tushdi-da. Ha, hammasi yangilik bo'lib bir. Shularni hammaga ulashaylik degan maqsadda olib chiqdik. Sizni bir bugun chaqiraylik dedik-da mana. Hammasi xudo xolasi yangilik. Ha, bir bularni xudo xolasi sifat ko'ryapsiz-ku, o'zingiz ham bir baho berasiz-da, o'zingiz bir ko'rib. Ranglarni juda ishlash holati, sifatlari, kraskalari. Ha, keyin narxini xudo xolasi kelishlayveradi. Eng qato o'ylab o'tiraman. Kecha kuni men bitta joyga boradim, aka xonimiz boradim. Yangi qurilmaga darvozaligi, travetin darvoza o'rnatib berdilar-ku. Ha. O'zimiz aka xon bo'ladi-da. Ikromjon aka o'rnatib ketdi. Yangi qurilmaga buvaydaga o'rnatib berdilar. Buni ha. Zo'r, siz aytishdingiz birinchi. Mana shunaqa Hayotbek bilan biz yaxshimiz, yaqinmiz. Shunga men endi shu orqali sizlarga murojaat qildim. Deb aytishdi, keyin kelishib, ammo juda xursand bo'ldilar, sizdan ham xursand bo'ldilar. Travet juda zo'r chiqdi. Haligi gruppaga tashlab qo'ydingmi rasmiy video? Tashladingizmi? Maloshli qanday alyuminiy bo'lardi-ku, o'sha darvozadan o'rnatdi-ku ularga. O'shandan qilib beraman. Darvozalar endi qisqacha qilib narxlarini nima qilib yuborsangiz, aytib o'tsangiz. Albatta. Xo'p, endi mana shundan boshlayramiz. Bu darvozalarimiz hozir hamma o'zi bilib bo'ldi, Xitoydan keladi-qona bu. Xitoydan keladi.
Ha, uzumuzda çıkılganmış, o Xitoydan kelyapti. Originali xudo xohlasa. Razmeri sotgan olib chiqqanmiz. Sifat, avval ustidagi laki, kraskasi, ishi sifat bo'yicha hamma taraflama xudo xohlasa zo'r. Kafolat bor, timirlak. O'zi hamma o'zi ana o'rganib oldi, u timirlak, haqiqiy timirlak, toza xudo xohlasa. Garantiya. Chista original. Endi bu narsalarni, xo'p, sotib olaveramiz, sotgan olib chiqamiz. Kim, ha, razmeri to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, sotaveramiz. Razmeri 330 iniga. 330. Ha, bu profildan nergi profilgacha 330. Balandligi 360. 360. Ha, mana bu yerdan hisoblaymiz tagi bilan. Tagi bilan nergi profilimiz tagi tepasigacha 360. 330 ga 360. Mabodo kimgadir tushsa, xudo xohlasa, nihoyat mana chiroyli chiqqan garantiyasi bor xizmat qilishiga. Qancha narxi? Narxini shu 7 million 10 net beramiz. 7 millionga o'rni O'zbekiston bo'ylab o'bir o'rnat beramiz. Dastlabki bezplatni. Listlari ham o'sha hammasi o'sha Xitoy qalinidan. Keyingi razmerimiz mana bu razmer. Bu energiya darvozamizdan ozgina yoniga kattaroq bo'lgan. Sababi mana bu ikkita chekkasidagi element turibdi-ku, qo'shimcha. Shu narsani qo'yganmiz. Shuni hisobiga 380 bo'ldi-da. 380 ga balandligi 370. Xudo xohlasa bu ham Xitoy. Bu ham bir yangilik. Gibrid qilib qilinganda, xudo xohlasa. Bu ham zo'r. Hozir yaxshi ketyapti bu fasonimiz ham. Buni ham xudo xohlasa 8 millionga obor o'rnatib beramiz. 8 millionga obor o'rnatib beramiz. Xohlagan turda qilib beriladi, ha? Ha, rangi xohlasa shikolad, xohlasa mana shu balotiy rang yangi chiqdi, hozir juda zo'r chiqyapti. Hozir yangi fasadlarga ham nihoyatda chiroyli chiqyapti. Bu chunki bu ranglar yangilikda. Bu ranglar hali ko'p joyga bir tarqab o'rnab ketgan emas. Endi chiqib kelgan narsa bu ranglar. Zo'r rang, juda yorqin rang chiqqan. Keyin mana ruchkalari ham xudo xolasi mana haqiqiy temir toza ruchka qo'yganmiz. Bularga mahadiy, bularga ham temir bo'larkan, temir emas bo'larkan, bularga sinib ketadigan bo'ladi. Haligi orzon ruchkalarining kaliti ham parash bo'ladi-da. Sinib ketadigan, ha? Shoshilgan paytingizda buraversangiz egilib ketadi. Shu bilan pishdi, bo'shqa zamon olasiz. Lekin mana haqiqiy quyma-da. Xudo xolasi bu tarafi ham yaxshi. Keyingi misol profillerga, buni materialiga keladigan bo'lsak, qorg'asidagi profillerimiz hammasi mana 6li. Ha, buni 5ga 3 bor, 4ga 4 bor, lekin biz 6li qo'yganmiz. Qorg'asi baqlab chiqishi maqsadida qo'yganmiz, qalin qilib. Yondorlarimiz 8ga 8li. Ulug'i yo'q, yangi zavodskoy o'sha profildan qo'yganmiz. Buni ham xudo xolasi qalinidan qo'yganmiz. Obязательно mana chekkasiga ikkitasi yonma-yon bo'ladi-da. Stokasiga betga ham qalin ishlatamiz. Darvozamizni kerakli joyiga xudo xohlasa shu qalin profil xizmat qiladigan qilib qo'yapmiz. Tagiga bularniki profil kelishgan holda tagiga shivirlar ham qo'yib beraveramiz, xudo xohlasa. Endi bularni kvadratga ham aytib qo'ygan yaxshi, kimgadir misol razmerga to'g'ri kelib qolsa, mana 8 millionga beramiz shu narsani. 380 ga 370. Endi bu narsani kvadratga hisoblaydigan bo'lsa, kimgadir yo kattaroq, kimgadir kichikroq. Bular kvadratini 600 mingdan qilib beryapmiz. 600 ming so'mdan qilyapmiz. Undan ham ozgina pasaytirsa bo'ladi. Undan misol 650 minggacha qilsa ham bo'ladi. Shvellar qo'yib, yonlariga nimalarga tayyor. Shvellar bitta narsani ham ya'ni aytib o'tishim kerak. Mana bu darvozamizni mana bu listi Xitoy, ha? Mana bu listi o'zimizni urutgani, bu Xitoy emas. Mayda gulchalarimiz. Bular 09 hisoblanadi. 09. Ha, mana bu parashyo, bu 13 hisoblanadi. Endi kimdirlarga zakaz olyapmiz, aka menga polna Xitoy qilib bering deyapti. Hali o'zimizni urilgandan emas, komplekt Xitoy qilib bering deyapti. Mana bu tagidagi list ham Xitoy. Bu ham Xitoydan keladi, o'zimizni urilmaydi. Beti ham qalin, beti ham qalin bo'ladi. Hattoki u tepa taxin tegi ham qalin bo'ladi. Tepasi ham. Polni 1.3 bo'ladi. Bir xilda 1.3.
bir xilni bir uch bo'ladi. Kraska, lak, hamma narsa siz shu birinchi sort tozasidan sepamiz. Xudo xolasi shu variantdagisi 650 ming so'm. Metr kvadrati. Shunda 650 ming so'mdan qilyapmiz. Mana bu darvozani oldi turishi, ko'rinishi mana. Mana shu oldi ko'rinishi orqa tarafini ham mana shu rangi sepib beramiz. Bir xil qilib. Shunda darvozani mana ko'cha tarafdan ham chiroyli turibdimi? Mana uy ichiga kirib, uy ichidan qarasangiz ham mana shu ko'rinish uy ichidan ham bir xil bo'ladi. Mana shu holatdagisi 650 ming so'm. Puliga yarasha. Keyingi razmerimiz. Mana bu shaxmat kubukchali deydi. Kimdir shaxmat deydi, kubukchali deymiz biz. Bu ham Xitoyki original. Bu hozir 395. Iniga. Ishiga abdenni. Alohida qilib qilingan, shuni hisobiga 5 ta gul tushgan mana. 5 ta tushgan ishiga 5-inchisi ishi bo'lgan alohida mana yerda ham stokasi bor. Mana bu ikkita qonot mashinaga ochilib yopilaveradi. Mana bu doim odam qatnaydigan ishichasi. Balandligi 3.70. 3.70. Kimgadir tushsa mana buni ham xudo xolasa 8 millionga oberib o'rnatib beraveramiz. Mana shu darvozamiz. Endi buni ham o'sha ana o'sha kvadratga hisoblaydigan bo'lsak, o'sha misol 600 mingdan 650 ming so'mgacha qilib beraveramiz. Materialga qarab. Shunda tayyor bo'ladi, do'stmaga zakot berasiz. Xo'p, bu darvozalarimizni 15 kun ichida xudo xolasi oberib o'rnatib beraveramiz. 15 kun, 15 kun olyapmiz. Xudo xolasa 15 kun o'bar o'rnatamiz. 100 dollar, 2 million bersa, ish boshlanadi. Oldindan o'sha misol qancha bo'lsa ham ma'lum miqdorda zalogga olamiz ish boshlashga. Qolganini o'zimiz yondan qilamiz, bitiramiz, mashinaga upakovka qilib, qayga bo'lsa oborib o'rnatamiz. Xudo xolasa ishini ochib bekitib, kaliti topshiramiz, pulni olamiz. Shunaqa bo'ladi. Kigingiz mana bu ham xudo xolasa bitta yangi bu ham dizayner juda ko'p ketyapti bu fasonimiz ham. Nihoyatda chiroyli, zo'r. 3.40 bo'lgan. Eniga. Ha. Balandligi 3.70. Chunki hozir to'g'risi ko'proq shunaqa razmerli haddovayroq bo'lib qoldi. Endi hozir o'ylar hammasi shunaqaga ketyaptimi bilmayman. Juda ko'p ketadigan razmerda. Ana shunga 3.40 ga 3.70. Bu ham Xitoy, buni tagi ham Xitoy. Ana mayda gullari ham. Bu ham o'sha qalin, beti ham qalin, beti ham qalin. Xudo xolasi parash material ishlamagan. Yo'ni ham 8 ga 8, obязательно 2 ta profilni mana bu o'rtasiga 2 ga 1 obязательно qo'yamiz. O'rtasiga ham profil qo'yamiz, stoplariga chaspak ishlatmaymiz. Ozgina qimmatroq bo'lsa ham mana bu narsa yaxshi tarafi birinchidan darvozani yanada chiroyli qiladi. Ikkinchidan mana bu qonotli qattiq ochilgan, yopilgan taqdirda ham yopilib ketsa ham mana bu narsa ko'chib ketmaydi. Bu narsa ko'chmaydi, uloq tushmaydi bu narsagada. Hali para chaspaq qo'yapti ko'pchilik, ko'rsangiz uloq ulog'i bor, bitta ikkita ulog'i bor, ba'zilarda 3 ta uloq chiqib ketadi. Ba'zi mana qonotingiz oldin biz ham shunaqa qilardik-da. Qonot yopilib ketsa ko'chib ketyapti-da, parash narsalar. Kegetdagi kraska suvarka qilasiz, boshqa qilasiz, kraskasi qo'yadi, xullas shunaqa muammolar. Shuni hisobiga o'zgina puli qimmatroq tushsa ham biz yaxshi tarafini o'ylaymiz, shunaqa narsalarni qilyapmiz. Yo'ldan qarasangiz ham bo'rtib chiqqan bo'ladi-da bu baqa. Profillar ko'ryapsizmi? Bo'rtib chiqqan bo'ladi. Ham chiroyli, ham xizmat qilishi yaxshi. Mana bu profilni o'rtasi ham zazori bo'ladi. Zazori ham yopib ketilgan mana shu 2 ga 1 da. Yaxshi sifatli bo'lib chiqadi yanada xudo xolasa. Shu narsa qanchaga beradi? Shu narsani razmeri tushib qoladigan bo'lsa, xo'p, 7 million 200 mingga to'g'ri keladi. 7 million 200 ming. 7 million 200 mingga xudo xolasa oborib, ustunobka qilib beraveramiz. Aha. Ranglarini xohlaganingiz deb beriladi. Bu balot rang yangi chiqdi hozir. Kimdir xohishiga qarab, buni boshqacha ranglari ham bor, uni Telegram, WhatsApp, Imo orqali tashlab beramiz, rangini vibr qilib ko'rishlari mumkin. Rangida pul qo'shilmaydi.
Fakat yine o şey, metrelige karayımız daha olası. Hop, kiginge, indi, manu lisi doğruzada kigin okurda tohtan ötemiz, manu bu doğruzalarımızı yani bir korset ötemiz. Manu bu doğruzalarımızı metreli uzunumuzda çıkadı. Naman yanına uruluyor yani bu, doğru yapışkara. Bu yam ştampovka. Fakat şey de çıkadı. Bülen indi narkı sal orzorro variant tegisi. Narkı orzorro variant tegisi. İndi bülenimiz ol değil, kvadratını 450 milyonundan 550 milyon geçe olsa böyle verelim. En yaksını 550 milyon olamız. Arzorro onu 450 milyonundan olay veremiz. Metre kvadratını. Çünkü bana bülere misol liste 1'u 2 çıkayaptı hazır. Tuğru yapırış kere. 1'u 3 değil yaptık hazır ha. 1'u 2'ye böyle yaptık. 1'u 2 liste gendi. 1'u 3 liste yok. Kaçtı yok hazır. Bana şöyle hamesi 1'u 2 çıkayaptı. Şimdi 1'u 3 deyip olay yaptı. Kim durulayan boşka yap. Asıl olsa 1'u 2 çıkayaptı. Değil mi sol? Bana bu listelerimiz tagi bana 0.8. Beti 1'u 2 tagi 0.8. Kilişken kolda bunu yap. Misol 1 2 mi tagini 1 2 qilib beraveramiz kelishgan holatda. Lekin juda ko'pchilik mana bu gullarga e'tibor beradi qalinligiga. Mana bu gullarga e'tibor bermayapti ko'pchilik. Chunki suv uyda suv sepiladi, yomg'ir yog'sa eng ko'p darvozalarni eng chiriydigan joyi tak qismdan chirish boshlaydi. Ana shuning uchun mana narsa asosiy narsa mana narsalar. Şu yerlerini hem kalın kılıç kere. En çiriydi onca olaylar takileri de asıl olsaydı. Burası ben neçeyi neçeyi buna? 3.40 ki 3.40. 3.40. Kaçı görüneydi? Misal maç doğru ozan mı? Değil 6 milyon görüneydi beram. Özbekistan içi kaygı bölsün. O böyle 6 milyon görüneydi beram. O ben ne tuğur yapırış kere. Ben liste 0.9. 0.9. Tagi 0.8. Profillerimiz 8'e 8 liymez. Yonaga 8 qilingan, bu yog'i 6. Stenkiga keladigan bo'lsak, to'g'risini gapiraverish kerak, to'g'ri aytish kerak. 1 2 stenkali. 1 2 stenkali. Buni endi misol ko'proq ana hozir ko'pchilik o'yipurishlar ko'pda, mashta qulayroq qilib qo'ymasangiz, hali mana qimmat narsani o'yipurishlar olmayapti-da. Endi bozor-ku bu. Bozorga har xil darvoza qilib chiqasiz, orzini ham bo'lish kerak, yaxshisi ham bo'lish kerak. Ammo ishimiz sifati zo'r. Lekin metreli to'g'risi orzon metrallar qilingan pul orzon. Oy purishlar olib ketaveradi-da vaqtinchalik qo'yib qo'ygan. Darvozasini bir o'sha uyni sotib olguncha darvozasi boraganmi, boragan. Mana shunaqa holatda qilingan narsalar bular ekan. Buni zakazga kimdir misol mana shu fasad yo'qsa, mana shu dizayner yo'qsa kimgadir mana shu kelishgan holda 550 mingdan qilib beramiz. Listlari bir uch taglarini ham o'sha qalinidan qo'yib, 1 2 dan qo'yib, sifatli qilib, mana yondagi profillarimizni ham o'sha obязательно 8 ga 8 ni qalin 1 7 senkaligidan qo'yib, chekkalarga ham o'sha qora profillardan qo'yib qo'yib beramiz. Chotki qilib, xudo xolasa xizmat qiladigan qilib. Kelishgan holda. Mana bu razmerimizni ham bir ko'rsatasizmi? Bu darvozamizning razmeri 3.20 bo'lgan. Eniga 3.20, bo'yiga 3.70 qildi. Bu bilan bir xil chiqqan. Qancha o'rnatib berasiz tushib qolsa? Bu ham 6 million o'rnatib beraveramiz. 6 million o'rnatib beraveramiz. 6 million o'rnatib beraveramiz. Tayyor razmeri borlar bo'lsa, sirada borib o'rnatib beraveramiz, ha? Aha. Va hammasi hijatli. Darvozalar yetmay turishni nimalarga o'tamiz endi? Listli darvozalar. Xo'p, listli bular, ha? Bular listli rushnoy. Rushnoy. Listlarimiz 1.8 listdan kam ishlatmaymiz. Qalin listimiz hozir 1.8 bo'lyapti-da rossiyski. Keyin yangiliklar misol termni o'zgartirish kiritilgan joylari bor. Misol 3.60 ga bo'y 3.35 bez taqiq deymizda dokansa ochiladigan qilganmizda tepagacha. Polni ochiladi. Polni ochiladi sababi darvozamiz bo'yi pastligini hisobiga taqiqcha qo'ymaganmiz. Bizda taqiq deydi, mana promoga bazı hamı her gün joyda ait etti mi nasıl ne? Bu nasıl ki 3.50, 3.40 razmer degilege. Bana bu doğru ozanımızı ait iş gerek ki tahkiye koyduğum bulsak, onun tahkiye pası
profil tushsa mana narsalar pasayib ketadi-da. Xunob bo'lib chiqadi dizayner. Shunga 3.40, 3.30, 3.5 metrdagi bo'lgan darvozalarga razmerlarga olyapmiz. O'sha tepagacha dakansa ochiqdan qilib olyapmiz. 3.5 dan oshiq bo'lgan razmer deb o'raladi-ku, ha? 3.70 va 3.80 shunga o'xshash razmerlarga tepasiga ochilmaydigan o'sha taqiq qilib qo'yib beramiz mana bunga o'xshatib. Battaroq qo'yamiz. Bu 3.80 deyniga. Shuni hisobiga eng tepasidagi taqiqasi ochilmaydi, u fasonga turaveradi, olasiz. Undan pastga ochilaveradi. Ko'ryapsizmi? Qonot chiroyli chiqqanda butun list tushgan. Mana narsani ham o'sha butun list tushgani hisobiga 3.35 bo'lsa ham bir xilda chiqarilgan tepagacha ochiqdan qilib qilingan. Endi bu narsani xo'p, pulga keladigan bo'lsak, mana bunaqa narsalar bo'lyapti-da. Mana bu ikkinchi qavat hisoblanadi-da. Ikkinchi qavati ham 1.8 ikki qavatli darvozamiz. Keyin mana bu joyida gifka qilib egilgan joyi bor-da. Ha, misol ilgari libosh ikki qavatli darvozalarga ham hozir ham kerak bo'lsa, anjon chaspaklar bor-da, chaspak bor. O'sha chaspakni ko'taryapti ko'pchilik ikkinchi qavatiga. Chaspak. Xo'p, chaspak qalini yo'q. Chaspak 90% to'g'ri gapirish kerak. Ustalar ishlatyapti, yubqa ishlatyapti. U chaspakni men yomonlamayman, lekin yaxshi tarafi bor. Xizmat qilishiga misol deylik, ashnasisi ketib qolyapti-da. Misol mana zakaz qilasiz, zo'r bo'lsin deysiz darvoza. Shuncha pulga qildirgan odam listini so'raydi. Birinchi bu list qanaqa? 1.8 mi? Ha, 1.8. Mana tagi ham hattoki 1.8. Polni 1.8 bo'lyaptimi? Yoniga nima qo'yasiz? Profil yoki shveller. Biz aytdi rossiyski. Men profil qo'yganman. Buni pulida rossiyasi yo'q. Kimdir profil bo'lsa, kimdir shveller. Pul bir xil. Endi misol deylik, zo'r materialdan qildirib, material zo'r bo'lsin deb qildiradi. Mana bu yerga chaspani qo'yib qo'ysangiz, ikkinchi qavatiga 4 yil o'tadi, 5 yil o'tadi. Man chaspaklar parashirin hisobiga chirish boshlaydi. 2 yildan keyin oq bo'ladi-ku parashda bari bu narsalar. Yorilish boshlaydi. Kraskina bari zo'r shulamaydi. Ashini hisobiga chirish boshlaydi, yorilish boshlaydi. Keyin bu shuncha pulga olgan odam bizdan o'rinib qolishi mumkin. To'g'ri gapirish kerak-da. Joyimiz sen. Shunaqa narsalarni bilganligimiz uchun hozir endi shunaqa narsaga o'tyapmizki, shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun mana bu ozgina qimmatroq tushsa ham, bu ham endi misol siz ham qildirmoqchi bo'lsangiz 1 million rasa qilsa bo'ldi deysiz-da. 15 million bo'layotgan darvozangiz 16 million bo'lsa, yaxshi bo'lsa qildiraverasiz-ku misol. Shuncha pul qilgan oldim 1 million 500 mingga qaramaydi. Glatki qo'yapmiz-da mana ikkinchi qavatiga. Mana bu glatki fruit bo'ladi-da, chirmaydi. Mana quyma bo'ladi-da. Ichi to'la bo'ladi. Ikkinchi qavatiga fruit glatki qo'yib, keyin mana bu joyiga ham chok yurg'izmasdan qappoq qilib listni bosmayapmiz-da. Hozir ustini o'ylayman, rivojlanibdi-ku mana sekin. Gifka qilib egdiryapmiz-da, chokini yo'qotyapmiz. Mana bu yerini. Suvarka ham ichidan bo'lyapti. Ha, suvarka ham ichidan bo'lyapti-da, chok bo'lmayapti, qirrasdi. Zo'r variant mana. Bu narsa xudo xohlasa bitta insonni kerak bo'lsa bu darvozani avlodga o'tkazorsa ham bo'ladigan darajada chiqadigan narsa bu. Lisli darvoza. Mana bu yerlarni ham o'sha ekran qilib, gifka qilib egdirganmiz mana bu. Figura beryapti-da mana ko'ryapsizmi ekran bo'lib. Bu ham gifkada egdirib burchakka ikkinchi qavatiga qaplayapmiz. Yanada chiroyli chiqadi. Kerak bo'lsa hattoki suv tesa ham suv o'rnamasa ham tushib ketadigan holati bo'ladi. Misol yaxshi tarafi. Gullarimizga keladigan bo'lsak, mana bu gullarimiz ham mana haqiqiy mana rushni kofka qilib qizdirib ishlanyapti. Buni ham mana misol bu ham xudo xohlasa baqvat chiqqanda. Ya'ni slavi emas. Ha, slavi emas. Gullarimiz ham baqvat bo'lgan. Shuni hisobiga tepasi hop, mana narsalar hozir mana yangilik. Ashyo 1.8 list.
bir 8 lisi kompyuter öz yangi o'sha frezer lazerda kesyapti, ashno qilib, gulli qilib. Buni ham har xillari bor. Mana bu hozir juda hammasiga yarashib chiroyli o'rnagan guli mana shu. Shundan qildirib chiqdi misol. Buni ham lazerda kesadi. Listni kesib gul qilinyapti. Bu ham yangilik. Ilgari mana glatkidan yoki sindan gul to'qilardi-ku. Hozir endi bu narsalarni qo'yilmasdan ana shu hozir ana shu narsa o'tib ketildi. List o'zidan qilinyapti. Zo'r, ham chiroyli. Bu ham misol deylar, hozirgina rasotga kiradi onasi. Mana gifkalarimiz ham rasot kiradi onasi. Shuni hisobiga bu darvozamiz metr kvadrati 1 million 300 ming so'mga to'xtayapti. 1 million kvadrati. Mana ustida kraskasi ham zavodskoy kraska, haqiqiy shu bankada kraska bo'ladi. Qo'lda tayinlanadigan kraskalar emas bular. Rushno daro kraska emas-da. Rushno kraskalar ko'p. To'g'risi, bu haqiqiy zavodskoy kraska. Ustidagi lak ham chista mativiy lak bo'ladi. Addeni chiqqan bo'ladi. Shu lakni sepkanmiz. Mana bu darvozamizni misol deylar. Bu sal bundan qaraganda sal orzoroq varianti. Bundan qaraganda sababi xo'p tepesi butun. Keyingisi mana bu misol kesak mana cho'kini ko'rsatayanda mana qarang. Mana bu glatkisi bor. Lekin mana yerda trubasi ham bor. Mana listimiz mana gifka qilib egdirmaganmizda shu narsaga qappoq bo'lib o'rnatganmiz. Ha, svarka qilib. Mana bu yerda choki bor hozir. Shpagalovkasi bor. Qappoq bo'lib o'rnagan, gifkada egilmagan. Shuni hisobiga sal bo'lsa ham o'zgina farq qiladi u bilan buni. Alini ursangiz umuman ichiga qum solganmisiz deysiz-da. Shu darajada farqi bo'ladi. Xizmat qilishda farqi bo'ladi, misol. Narxida ham farqi bo'ladi. Bular shu kvadrat. Bu darvozalarimiz metr kvadrati misol 1 million 200 ming so'mdan qilyapmiz. 3.90 ga 3.80. 3.90 ga 3.80. Aha. 3.90 yedimi? Endi 3.90, bu 3.80 bo'lgan. Qanchaga o'rnatib berasiz? 18 millionga bir o'rnatib beraman. Ikki tomonlama, orqasi tekis listda. Orqasi tekis, bu ham 2 qavat hisoblanadi. Lekin mana yetib gifka emas. Shu qappoq qilib svarka qilingan shu. Keyin mana bu Anjon Chasbak deganimni endi bitta ko'rsataydi. Ko'pchilik shu narsani misol Anjon Chasbak bu sohada yurmaganlar to'g'risi hamma soha o'zining sohasini tushunadigan narsa-ku. Buni ham ko'pchilik tushunmaydi. Anjon Chasbak nima narsa u deydi. To'g'ri gapirish kerak. Bizda Anjon Chasbak deydi. Bu asl Chasbak-da endi misol. Mana bu Chasbak bo'ladi mana mana shu. Anjon Chasbak, burchak Chasbak mana mana shu narsa bo'ladi. Nom-nom zinaga o'chiqadi mana. Parash ko'ryapsizmi? Buni belga qo'yishimizdan maqsad bu darvoza bozorga sotgan emas, reklamaga zakaz olgan olib chiqqanmiz-da. Shu yerini qo'yapmizki tagiga. Mana truba glatki, bechaspak. Betiga ham glatki qo'yamiz zakaskini. Zakaskini. Ha, mana Anjon Chasbak nimaligini ko'pchilik bilmaganligi uchun mana shu Anjon Chasbak bo'ladi deb aytyapmiz. Mana shu narsa chiriydi. Eng tez chiriydigan narsa mana mana shu narsa bo'ladi. Men hali yomonlashmas, lekin xudo xolasa bizdan mana misol olmagan kelin boshqa kishidan olsa ham shu narsalarga e'tibor berilsa, keyin xudo xolasa bir xursand bo'lib qolishar, kimgadir foydamiz tegib qolar. Shu narsalarga e'tibor berish kerak. Buni eng arzoni qanchagacha qilsa bo'ladi? Kvadratni eng qimmati qanchagacha qilsa bo'ladi? Xo'p. Boshqa bozorlarda ham qiladigan bo'lsa-da. Misol libo listli darvoza deylik-ga, mana misol. Rushno darvozalarimizni eng arzoni 900 ming so'm. Eng arzoni 900 ming so'm, o'sha prasi holatda bo'ladi. Listi 1.8 bo'ladi. Shulisi 900 ming so'm. Mana bu darvozamizni eng arzon qilish misol qiladigan bo'lsak, bularni o'sha mana bu Anjon Chasbak endi men o'zi gapirib qo'ydim. Mana shu Anjon Chasbakdan qilamizda endi. Glatki truba qo'ymaymiz, Anjon Chasbakdan qilamiz, gifka ikki bo'lmaydi, bir qavat bo'ladi. Mana shu holatdagisini 1 milliondan qilyapmiz. Eng arzoni buni 1 million chiqadi. Eng qimmati 1 million 300 ming chiqadi.
Şu an şu atkenim, bana bu şu gifkelik, şu en zor variantdagisi, şu xudo xolasa 1 million 300 ming so'mda qilyapmiz. O'zbekiston ichiga dastlabkisi bor. Nihoyatda ko'p zakaz oldi. Mana bu to'g'ri gapirish kerak, o'z seximiga chiqsangiz 8 ta bulutgan ish bor mashinada. Kraskaga hammasi o'tgan. Kraska qilyapti bo'ldi, tasada ishlar o'tibdi. Uni ham bir xudo xolasa qachondir ko'rsatarman, keyingi videomizda sexga ham olib kirarman. Xo'p, misol Toshkanga bor. Mana kecha bo'lgan Chinozga oldim, o'rnatib keldim. Asakaga o'rnatib keldim. Mana Surxondaryodan olganim bor, Qashqadaryodan oldim. Kecha Samarqanddan o'rchadim. Tayyarlik degan joyda bor ekan Samarqandda. Mana bugun bollarim o'lchab oldi. Hamma shu fasonga ketyapti. Pashta hozir, ha, endi to'g'risi qancha olganimni aytmayman, lekin nihoyatda juda ko'p olyapmizki, xudo xolasa. Travelin trendga chiqqanda, darvoza bu yil bu trendga chiqdi-da. Buni yaxshi tarafi to'g'ri gapirish kerak. Men o'zim ham o'zimga ma'qul keldi-ku mana. Mana shu darvoza, mana misol, mana o'zim darvoza, mana shundan qildirdim mana. Bu do'stimizni hurmatlamay, do'stimiz o'zlarining darvozasi. Reklamaga olib chiqib qo'yilgan. Shundan zakaz olinyapti, ketyapti. To'g'ri gapirish kerak. Shu darvozani ham men o'zim aqli baqli har xil variantini qilib, mana shu holatga to'xtadikki, sababi misol siz ham mana to'g'ri gapirish kerak, hammamiz ham pulga olamiz-da, bizga hech qachon o'zimizda chiqib bekorga bitmaydi. Farq qilsa 1 million, 1.5 million mandan orzoroq butar. Misol, to'g'ri, qiltgan foydammi? Men o'zimga qilsam foyda qilmasdirman. Lekin pul hammaga shirin. Misol uchun, men ham shu narsani qildirganimning sababi bu darvozalarda arka yo'q-da. Arka yo'q. Ko'p chok ishlamagan, choklar kam. Tik fason diplomatik fasonda. Birinchida modesi ham unchunchiga o'lmaydi. Endi yangi chiqib kelgan narsa. Ikkinchisida misol haligi arka parkalar yo'q, yorilib ketadi o keyinchalik. Mana misol, hattoki mana tushuntirdim, gifkalarni qilib, hattoki mana yerdagi chokni ham yo'qotib yubordik-da misol. Mash holatdagi xizmat qilishini o'ylab, har tomonini o'ylab shu narsaga to'xtadim. Mana shu narsani qildirdim. Xudo xolasa, nihoyatda zo'r. Darvoza qilt etmay xizmat qiladi xudo xolasa. Yana qanaqangi fasonlar bo'lsa, tashlasa, qilib beraveras, ha? Fason ko'p. Fason ko'p. Misol Telegramdan murojaat qilishadi baribir klientlarimiz. Ko'p. 50 xil, misol kam 50 xil, 80, 100 xilgacha darvozalarimiz bor. Shtampovka, bitta addenni mana misol buni ham hozir ko'proq, misol 80% odam pechat darvoza buyurtma qiladi-da. Bozorda ham eng ko'p ketadigan darvozalar pechatli hisoblanadi. Pechatni ham 100 xili bor. Ha, mana misol, mana listli darvozalarimiz ham kamida bir 80-100 xili bor. Ha, rushroylar ham. Misol endi kimga qanaqa darvoza buyurtma qiladigan bo'lsa Telegramdan bemalol murojaat qilishadi. Menga shtampovka o'sha pechatli bo'lsin yoki Xitoy. O'sha yaxshisi rasmni tashlaymiz. Har xil fasonlar bor, ranglar bor. Tanlab-tanlab ko'rib, qaysi biridan deysa, xudo xolasa qilib beramiz. Menga rushno darvozangiz kerak. Bizga o'sha rushno bo'lishi deyishadi. Ma'lum bo'ldi. 80-100 xil rushno tashib beramiz har xillardan. Tanlab-tanlab kimga qanaqa dizayner yo'qsa, fason yo'qsa, xudo xolasa kelishgan holda qilib beraveramiz. Ama ishimizni sifati mana xudo xolasa hammasi shu o'zimizni ishlab chiqargan darvozalarimiz birinchi o'rinda. Biropi darvozasi emas. Mana shu tochka doim mana shu bilasiz, doim mana shu yerdan chiqaramiz. Mana shu Shamshiboy bozori be Namangan shahrida. Misol deylik, ko'p murojaatlar bo'ladi bizga. Men biropi yomonlamayman, biropi orqasidan anaqa emas. Aka, sizlarniki qayda? Bizniki Namangan shahrida. Mana shunaqa bitta viloyat, rayondan bir kishidan buyurtma qilgandim. Darvozam kelmabdi deb bitta yarimta bizga murojaatlar ham bo'ladi. Bizniki viloyat anaqada emas, rayonda emas, Namangan shahrida. Bizda xudo xohlasa bu yerda hammasi chista, dokumentalni. Bunaqa narsalar bo'lmaydi. Endi bizniki haligi bizda shaharda ham darvoza bozori bor-da, i plus rayonlarda ham bor-da. Rayonlarda ham bor. Rayonni tanimaymiz. Qanaqa ustunlar bilmaymiz. To'g'ri gapirish kerak. Lekin xudo xolasa mana ishlarim hammasini mundoq bir ko'rsatdingiz-ku.
ishi sifatini mana ko'rsangiz, videoda qanaqa turibdi mana. Tekst videoda zo'r chiqadi-ku darvoza. Jivoy holati ham, xudo xolasa, videoda ham zo'r chiqadi. Sifat zo'r. Mana 8-inchi rasmi mana doim xudo xolasa shu yerdamiz. Keladigan klientlarimiz ham mana hozir ko'payib qoldi, to'g'risi. Kelishyapti. Mana Andijon, Farg'ona bor-da, bizdan keyin Andijon bor, Farg'ona bor. Ko'pchilik mana shu Namangan shahri to'p kelmayapti-da, yo'llarda qolib ketyapti. Ha. Mana bu yerga kelishsin, mana bu yerdagi darvozani ko'rsin. Sifat xudo xolasa ancha zo'r. Oldanmaydi birinchidan. Oldanmaydi. Har xil mana vibr bor, bu yerda darvoza vibr katta-da. Ko'ryapsiz-ku? O'ta katta. Har xil turdagi darvozalar bor. Shu Namangan shahrida be. Avtovokzaldan teparoqda. Hurmatli obunachilar, mana yana qanaqangi savol takliflar bo'lsa, kelaversa. Buni qarang, biz o'ta balanddamiz, bu taraf chuqurda turibdi, qarang. Shu ko'rinadigan qorayib oxirgi ufq chiziqlar o'sha to'g'ri yozyapmiz kerak menimcha deymanda. Xullas, kelaverasizlar. Har kuni bezvoqatnoy. Shanba yakshanba ham ishlashadi. Yomg'ir shamolda ham ishlashadi. Kelib zakaz berib ketib, bozor olamdan sizlarga xudo xolasa tushib berishadi. İşlerine gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqatan birinchi qo'l o'zlarining bitta emas, ikkita sexlari bor. Bu yerda shaharda bitta va keyin o'sha o'zlarining uy tarafda Navoiydami, qaytdami, nima? Jizzakhapa nima deydi? Jahon bozori bormi? Ha. Jahon bozori oldi. Jahon bozorining oldida yana bitta sexlari bor, ikkita. O'sha zakat bersangiz, o'sha sizga darvozangiz noldan boshlab yiqqan jarayonlarni sizga siyomga qilib tashlab beradi. Gruntovkasini tashlab beradi, kraskasini, lakini, xullas hammani tashlab berishadi. Ekrandagi nomlarga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa chiroyli yo'lida qilib berishadi. Sog' bo'ylar hammaning ishlariga Alloh baraka bersin. Kim uy so'rayotgan bo'lsa, uylari tezroq bitib, to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlarda musofirda yurgan akalarimiz hammasi o'zini yurtiga, ota-onasi, yor birodarlarini va uy yoniga yetib kelish nasib qilsin. Sog' bo'ylar, keyingi siyomkalarimizda ko'rishguncha do'stimizning ishlariga Alloh baraka bersin. Like, gumbulatni bosib qo'yasizlar. Keyingi siyomkamizda ko'rishguncha sog' bo'ylar.